Endigi mavzu kasrlarning darajasiga ko'tarish. Quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. 2 taqsim 7 ning kvadrati ni hisoblaymiz. Bu hisoblash uchun suratni ham shu darajaga, mahrajni ham shu darajaga ko'taramiz. Ya'ni 2 ning kvadrati taqsim 7 ning kvadrati. 2 ning kvadrati 4 teng, 7 ning kvadrati 49. Shunday qilib, bu kasrning qiymati, darajaning qiymati 4 taqsim 49 ga teng bo'ldi. İkinci misol, minus 5 taqsim 3 ning kubini topamiz. Bu yerda manfiy sonning kubi, dastlab minusning kubi, manfiy sonning kubi, manfiy son bo'ladi. Shundan foydalanamiz. Minus 5 ning kubi bo'lib 3 ning kubi. Demak, dastlab minusning kubini hisoblaymiz. Minus bo'ladi. Teng minus. Va 5 ning kubi 125, 3 ning kubi 27 ga teng. Shunday qilib, berilgan son minus 125 taqsim 27 ga teng bo'ldi. 3-chi misol, minus 1 taqsim 2 ning 4-chi darajasini hisoblaymiz. Manfiy sonning juft darajasi musbat son bo'ladi. Shu sababli bu yerda biz musbat son hosil qilamiz. 1 ning 4-chi darajasi bo'lib 2 ning 4-chi darajasi teng 1 ning 4-chi darajasi 1 ga teng, 2 ning 4-chi darajasi 16 ga teng. Shunday qilib bo'lsam 1 taqsim 16 ga teng bo'ldi. Endi 2 taqsim 3 ni minus 3-chi darajasini ko'ramiz. Manfiy sondan, manfiy darajadan qutulish uchun biz bu kasrni teskarisini olamiz. 3 taqsim 2 bo'ladi teskarisi va uni 3-chi darajasi deb yozamiz. Mana bu sonni biz bu ko'rinishda yozishimiz mumkin. Ya'ni manfiy darajadan qutulish uchun biz kasrni teskarisini oldik. 2 taqsim 3, 3 taqsim 2. Ana endi bu kasrni hisoblaymiz. 3 ning 3-chi darajasi bo'lib 2 ning 3-chi darajasi teng 27 bo'lib 8. Shunday qilib 2 taqsim 3 ning minus 3-chi darajasi 27 taqsim 8 ga teng bo'ldi.